Toshkent hayvonot bog'ida kam uchraydigan holat kuzatildi. Yirtqich qoplon va o'rdak do'stlashdi. Hozir bog'da 2 ta qora qoplon bor. 4 yoshli Tayfun va uning jufti Bagira. Bagira oldiga o'lja sifatida tashlangan parrandani yemagan. E'tiborlisi, o'rdakdan boshqa hayvonlar bilan bunday holat kuzatilmagan. Ular 20 kundan buyon birga yashab kelmoqda. Biz doimo shu yirtqich hayvonlarga tri hayvonlarni beramiz, ya'ni o'sha ov qilish instinkt yo'qolmasligi uchun bu jonivorlarga quyon, o'rdak, dengiz cho'chqasi shunga o'xshagan oziqalarni berib turardik. Suv uchish arafasida qora qoplonni urg'ochisiga 2 ta o'rdak berdik. Shuni bittasini yedi, ikkinchisini yemadi. Biz endi o'yladik, suv kelyapti, oziqaga olib qo'ydi deb o'yladik va shu o'rdakni yemadi. Undan keyin biz shu bir haftada 2 marta yo quyon, yo o'rdak shunga o'xshagan oziqalar bilan oziqlantiramiz. Biz lekin buni yemagandan keyin yana berdik. Qolgan quyon o'rdaklarni yedi. Mana 20 kun bo'ladi shu o'rdak bilan urg'ochi qora qoplonimiz do'st bo'lib birga yurishibdi. Erkak va urg'ochi qoplon boshqa-boshqa valerlarga joylashtirilgan. Ular mol go'shti, tirik quyon va parrandalar, sut hamda tuxum berib boqilmoqda. 2022 yil yoz faslida bizga shu bitta juft qora qoplon olib keltirilgandi. Shular hayvonot bog'iga moslash jarayoni taxminan 2 oy davom etdi. Erkagi qora qoplonning erkagi tez moslashib ketdi. Urg'ochisi ancha o'zini odamlardan shu tashrif buyuruvchilardan bikitib, o'zimizni ishchilarni oldida ham oziqlanmasdan yurardi. 2 oydan keyin уже yaxshi oziqlanishni boshladi, o'zini yaxshi tutishni boshladi, lekin shunda ham odamlar ko'radigan ochiq qafasimizga chiqmasdi odamlar bor joyda. O'shanga mana hozirgi kunda ancha o'zini yaxshi his qilyapti. Mana bu suvlardan ham yaxshi o'tyapti, chunki biz shu qish fasli kelishidan oldin mushuk-sumonlarni hammasini ichki qafasiga va Afrika sherlarining tashqi qafasiga issiq polli atoplini qilingan edi. O'shanga mana qishlardan yaxshi chiqib oldi. Shu bilan birga shu qora qoplonlarimiz ham o'zini moslashuvini juda ham yaxshi o'tavaldi. Qora qoplonlar jussasi kichikroq bo'lishiga qaramasdan sher, yo'lbarslarga qaraganda xavfliroq. Chunki ular faol va harakatchan. Siz ham ularni jonli tomosha qilishingiz mumkin. Anomal sovuq kuzatilgan kunlarda yopilgan Toshkent hayvonot bog'i eshiklari ayni paytda tashrif buyuruvchilar uchun ochiq.